Assalomu alaykum. Bugun men sizlarga o'zbekcha osh qilib ko'rsatmoqchiman tovuq go'shtidan. Bizga kerak bo'ladi 1/2 kilo tovuq go'shti, 2 piyoz, 4 sabzi, 1 chesnok, no'xat, 1/2 kilo guruch, yog', tabiiy ko'ra tuz kerak bo'ladi. Endi 1/2 cho'mich yog'ni qozonga solib qizdirib olib, go'shtni solib qovurib olamiz. Go'shtimiz qovurilguncha sabzilarni samoncha ko'rinishida to'g'rab oldim, piyozlarni to'g'rab oldim. Endi qizarib qovurilgan go'shtga piyozni solamiz. Piyozni ham yaxshilab qovurib olamiz. Piyozimizni yaxshilab qovurib olganimizdan keyin ustidan sabzini solamiz. Sabzini ham yaxshilab qovurib olamiz. Sabzi qovurilguncha biz guruchimizni, 1/2 kilo guruchimizni iliq suvga solib qo'yib qo'yamiz. Va mana qovurib oldik. Endi tuz solib, suv solib, chesnogimizni ham sovib oldim. No'xatlarni ham sovib olib qaynatamiz. Bir 15 minutlar qaynatib olamiz. Qaynagandan so'ng ustiga guruchimizni solib olamiz. Guruchimizni endi baland olovda suvni shimguncha qo'yamiz. Mana suvni shimyapti. Suvni yaxshilab shimi bo'lgandan keyin mana suvni shimdi. Endi bir tomonga yig'ib olamiz. Yig'ib olganimizdan keyin qoshiqni tagi bilan teshikchalar qilib olamiz. Mana qilib oldim, teshikchalar qilib oldim. Endi oshimizga dam beramiz. 1/2 soat dam beramiz oshimizga. Mana 1/2 soat o'tdi. Oshimiz tayyor. Endi aralashtirib olamiz oshimizni sabzilari bilan. Mana oshimiz tayyor. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, obuna bo'ling. Hammaga yoqimli